Rossiyada kechayotgan jarayonlarga rasmiy Toshkent faqatgina kutish nazari bilan qaraydi. Belarusdagi voqealardan nihoyatda xavotirga tushayotgan davlatlar bu qattiq avtoritar va hokimiyatni uzoq qilayotgan hukumatlar hisoblanadi. Belaruslar Rossiya Federatsiyasini o'zining davlatining va millatining opponenti, ya'ni dushmani sifatida bilmaydi, ko'rmaydi. Belarus 10-ci kündürki namoyişlər içində. Orada məmləkət öz tarixindəki ən yirik namoyişlərə həm səhnə bolğan. Yəkşənbə günü 10 minlərlə adamlar küçələrə çıxışğan. Aksəriyyətinin tələbi bittə. Ular Lukashenko ket deyişməkdi. Norozilik namoyişigə ziddiyyətli prezident saylovu səbəb bolğan. Unda yana amaldagi prezident Lukashenko g'olib chiqqani e'lon qilingan. Muxolifat bunga ishonmayapti. Belarusda namoyishlar tinmayotir. Bu yerdagi vaziyatni ham Rossiya va ham G'arb yaqindan kuzatmoqda. Ular jarayonga bir-birlarining aralashuvidan xavotirda. Belarusning 2-chi Ukrainaga aylanishidan qo'rquvlar bor. Я также хотел бы вас поздравить. Вы сделали за 2 года это Belarus O'zbekistonning ham strategik sherigi bo'ladi. Yangi O'zbekiston hamkorlikning yangi davrini boshlagan davlatlardan biri sanaladi. Belarusning Markaziy Osiyodagi muhim iqtisodiy sherigi hisoblanadi. Mirziyoyev Lukashenkoni allaqachon saylovdagi g'alabasi bilan tabriklab bo'lgan. Aksariyat mintaqa davlatlari prezidentlari ham shunday qilishgan. Ammo Belarusdagi voqealarning rivoji borasida bu mamlakatlar barchasi jim. Hozircha biror bir rasmiy munosabat bilan chiqishmagan. Belarusiyada bo'layotgan voqea va hodisalarning O'zbekistonga ta'sirini siyosiy, iqtisodiy va geosiyosiy nuqtai nazarlardan o'lchash mumkin. Siyosiy nuqtai nazardan O'zbekiston hokimiyati yangilangan hokimiyat va uning legitimlik zaxirasi anchagina mustahkam, ya'ni Belarusdagi voqealardan nihoyatda xavotirga tushayotgan davlatlar bu qattiq avtoritar va hokimiyatni uzoq qilayotgan hukumatlar hisoblanadi. Bu Rossiya, qisman Tojikiston, qisman Qozog'iston va shunga o'xshagan davlatlar. Va shu nuqtai nazardan O'zbekiston hokimiyati Belarusdagi vaziyatga bo'layotgan bu o'sha umummilliy noroziliklarga, namoyishlarga chuqur bir xavotir bilan qaramaydi. Iqtisodiy nuqtai nazardan o'ylaymanki, hokimiyatga kim kelishdan qat'i nazar O'zbekiston bilan hamkorlik saqlanib qolaveradi. Ma'lum bir muddat iqtisodiy hamkorlik susayishi mumkin. Bu faqat O'zbekiston bilan emas, Belarusiyaning butun dunyodagi tashqi dunyo bilan ma'lum bir muddat o'sha inqirozlar qanchalik cho'zilishiga qarab biroz sekinlashishi, susayishi mumkin. Lekin umuman olganda Belarusiya hokimiyati almashganda ham O'zbekistonga bo'lgan o'sha O'zbekiston bilan hamkorlikka bo'lgan ehtiyoj ochsa oshadi, lekin pasayib bormaydi. Geosiyosiy nuqtai nazardan o'ylaymanki, Belarusiyadagi voqealarning O'zbekiston geosiyosatiga ijobiy ta'siri ham bo'lishi mumkin. Biz bilamizki, Belarusiya bu Rossiyaning ittifoqchi davlati loyihasining 2-chi muallifi, Rossiyadan keyingisi, ODKBning a'zosi va Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqining asoschilaridan bittasi. Agarki Belarusiyada hokimiyat transformatsiyasi o'zgarishi amalga oshadigan bo'lsa, mana shu geosiyosiy loyihalarning ahamiyati va ularning Markaziy Osiyo davlatlariga bosimi anchagina pasayadi. Ya'ni hokimiyat almashgandan keyin kamida 1 yil, 2 yil bu geosiyosiy loyihalarning dolzarbligi, ularning Markaziy Osiyo davlatlariga, jumladan O'zbekistonga bosimi anchagina susayishi bu tabiiy bir holat hisoblanadi. Shu nuqtai nazardan Belarusiyada hokimiyat almashinadigan bo'lsa, bu O'zbekiston geosiyosatiga, geosiyosiy mustaqilligiga ijobiy ta'sir qilish ehtimoli yuqori. Karimov davri O'zbekistoni Ukraina inqiroziga befarq bo'lmagan. Ishchi ravishda uning tinch yo'l bilan yechilishiga tarafdorlik qilgan. Ukrainaning hududiy butunligi va mustaqilligini himoya qilib bayonot bilan chiqqan. Qrim anneksiyasini tan olmagan. Rossiya va Ukraina o'rtasidagi ziddiyat barcha sobiq Sovet davlatlarida xavotirlarga sabab bo'layotganini ham oshkora e'tirof etgan. Belarusiyada kechayotgan jarayonlarga rasmiy Toshkent faqatgina kutish nazari bilan qaraydi. Bilamizki, saylovdan keyin ko'p o'tmasdan aksariyat postsovet davlatlari qatori O'zbekiston ham Lukashenkoni rasman tabrikladi va bugun O'zbekistonning nigohi u yerdagi Belarusiyadagi voqealar, ya'ni hokimiyat transformatsiyasini kutishdan iborat xolos. O'ylaymanki, bugungi kunda asosiy savol, ya'ni Lukashenko Belarusiya hokimiyatida qoladimi yoki Belarusiyada yangi hokimiyat shakllanadimi degan savol hamma uchun qiziq
va mana shu savolning javobiga qarab O'zbekistonning va aksariyat postsovet davlatlarining munosabati shakllanadi deb o'ylayman. Rossiyada esa bugungi Belarus va 2014-yilgi Ukraina o'rtasida taqqoslar boshlanib ketgan. Ayniqsa Kreml parast matbuot bu kabi chiqishlarga zo'r bermoqda. Ukraina o'shanda g'arb parast ruhdagi davomiy ommaviy namoyishlarga sahna bo'lgan. Namoyishlar Moskvaning Ukrainaga maxsus kuchlarini yuborishi, Qrim anneksiyasi va Rossiya harbiylarining Ukraina sharqiga kirib borishlari bilan yakun topgan. Oradan 6 yil o'tdi. Xuddi shu kabi vaziyat endi Belarusda ham takrorlanishi mumkinmi? 2014-yilgi Ukrainadagi inqilob va bugungi Belarusiyadagi voqealarni geosiyosiy nuqtai nazardan tahlil qilganda bir qancha jiddiy farqlar va ma'lum bir o'xshashliklarni kuzatish mumkin. Eng avvalo, Ukraina o'zining davlat mustaqilligiga erishgach, u Yevropa ittifoqi va NATOga a'zo bo'lish maqsadi vazifasini o'zining oldiga qo'ydi va bu rasmiy Moskvani, Kremlni doimiy ravishda xavotirga solib keldi. Va shuning uchunki Ukrainadagi har qanday Rossiyaning manfaatiga teskari bo'lgan, qarshi bo'lgan yoki uning nazoratdan tashqari bo'lgan inqiloblarga yoki siyosiy loyihalarga va faolliklarga Kreml nihoyatda bir katta ehtiyotkorlik bilan munosabatda bo'ldi va shuning uchun 2014-yilgi voqealardan keyin Ukraina parchalanishga yuz tutdi. Bugungi Belarusiyada mana shunday kayfiyat, ya'ni NATOga a'zo bo'lish, Yevropa ittifoqiga a'zo bo'lish kabi g'oyalar, loyihalar va umummilliy intilish mavjud emas. Va bugungi Belarusiyada belaruslar Rossiya Federatsiyasini o'zining davlatining va millatining opponenti, ya'ni dushmani sifatida bilmaydi, ko'rmaydi. Va shuning uchunki bugungi Rossiyaning ham munosabati Belarusiyaga ikkilamchi deyishimiz mumkin. Bir tomondan Lukashenkoni saqlab qolish va uni saqlash orqali o'zining zaxirasidagi reja qilib qo'ygan katta bir geosiyosiy loyihalarni amalga oshirishni istaydi. Lekin ayni paytda Lukashenkoning ketishini geosiyosiy aniq bir to'laqonli kafolatlangan geosiyosiy fojia sifatida ko'rmaydi. Ya'ni bugungi biz kuzatayotgan holat shundan iboratki, agarki Belarusiya hokimiyatida o'zgarish bo'ladigan bo'lsa, hali rasmiy Moskvada u Belarusiya hokimiyatiga o'z uchun kerakli bo'lgan shaxslarni va moyilliklarni olib kelish shakllantirish umidi to'laqonli saqlanib qolyapti.